Shunaqa insonlar borki, ularni qilayotgan ishini ko'rib g'azablanmaslikning iloji yo'q. Qabristonga kelganimda bitta holatni ko'rib yoqamni tishladim. Bu videoni tomosha qilinglar, keyin suhbatni davom ettiramiz. Telefon ko'tarmaganingizga men telefon ko'taraman. Ha? Bo'ldi, 3 oy bo'ldi-da. Qabr suvog'ini qildirgan, sizga 3 oydan bir pul bermayapti. Siz ko'rib turgan Gurku bir insonning qabrini ustini suvagan. Buyurtmachi unga pulini berish uchun kelishgan, lekin bir emas, ikki emas, naqd 3 oydan beri o'sha suvog'ni pulini bermayapti. To'g'ri, kichkina ishdek ko'rinishi mumkin, lekin bu qabriston. Azizlar, biz qabrdan seskanmayapmizmi? Birovni haqidan hazar qilmayapmizmi? Demak, qaysi tomonga qarab ketyapmiz? Shunaqalar ham bo'ladi aka. Telefonni ko'tarmaydi. Hattoki sizlarning ham haqinglarni yedim. Shunaqa ham bo'ladi. Qabrni ko'rib turibdi. Ha? Sal ko'zimizni ochsak bo'lmaydimi? Birovning haqi albatta teshib chiqadi. Shu bois bu video ta'sirchan bo'lishi va boshqalarga manfaatli bo'lishi uchun maksimal darajada tarqating, toki hattoki Gurkuning ham haqidan qo'rqmaydiganlar ko'zlarini kattaroq ochib olishsin.